Bu videonun oxirigacha ko'rsanglar, Jack M3 Plus hamda Jack M4 Refine komplektatsiyalarining o'rtasidagi farq va nimani evaziga sizlar pul to'layotganligingiz haqida ma'lumotga ega bo'lasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari. Xo'p, men China Motors avtosaloniga keldim. Qarshimda avtosalon menejeri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muhammad Sodir aka. Hozir savol-javob tarzida ketadi abzorimiz. Hammani qiziqtiradigan savollarga birma-bir javob berib ketamiz. Xo'p, Muhammad Sodir aka, Jack M3 Plus hamda M4 Refline'ni birinchi navbatda narxini ayting. Chunki hamma narx oxirida dedi. Keyin biz o'sha narxga bu avtomobildan nima olsa bo'ladi, shuni sekin-sekin tushuntirib ketamiz. Hozir men narxini aytib qo'ysam, klientlaringiz oxirigacha ko'rmasa-chi? U tomoni ham bor, lekin to'g'ri bo'lishi mumkin. Unda bunaqa qilinglik, sizlarga yaxshi kontent qilib beramiz, xudo xohlasa. Menimcha eshitgansizlar bu mashinani. Ujo reklamalari hamma joyda bo'lgan. GM ga sapernistva qilayotgan kompaniyalardan bittasi ham bo'ladi hozirgi kunda. Keling, buni qilamiz. Avval mashinani ko'rib chiqishadi mijozlar. Keyin sizni kommentariyingizga narxiga arziydi yoki arzimaydi deb qoldirishadi. Nima dedingiz? Bo'ladi, shuna qilamiz. Ketdi. Tamam. Xo'p, boshladik. Bundan boshlaylikmi? Jack M3 Plus Refine. Buni prostoy pozitsiyalari ham bor, bu eng full pozitsiyasi. Avtomat korobkasi bo'lmaydi, 5 ta transmissiyadan iborat bo'lgan, 1.8 litrlik motor turadi bunda, Green Jetda, atmosferniy, da. Metan, propan, vabshe farqi yo'q. Xohlasangiz suvda ham ishlab ketaveradi, motor zo'r haqiqatan. Bu Jack M4 ko'rib turganingizdek, oldin mordasi va tashqi ko'rinishi ancha katta bo'ladi, ichi ham keng. M3 ichi sal torroq, buni ichi anchagina keng, maza qilasizlar. Buni motori? Buni yuragi 2 litrlik Green Jetda. 2 litrlik. Xo'p, qisqa qilib o'tib ketamiz. Green Jetda degani Toyota strukturasida tayyorlanadigan, Xitoyda ishlab chiqariladigan motor. Green Jetda asosiy bularga beriladigan motor desa ham bo'ladi. O'shaning uchun motori juda ham zo'r. Bunda ham 5 ta lik transmissiya turadi. Metan, propan, muammo emas. Metan, propan. O'zingizda servis bormi? O'zimizda servis, zapchast, hamma narsasi bor. Hammani o'ylantiradigan narsada bu. Chunki ertaga olsam, zapchast topolmasam, nima qilaman degan fikr bo'ladi. Yo'q, agar siz zapchast topolmayotgan bo'lsangiz, o'zingizni viloyatingizdan turasiz, shuna telefonni terasiz. Alo, China Motors'mi? Menga mana-mana zapchastni dastavka qo'yinglar, dastavka ham qo'yamiz, muammo. Xudo xohlasa. Bitta savol. Jackdan tashqari yana qaysi avtomobillarga zapchast ehtiyot qismlari bor? Pulini bersa samolyotga ham olib kelib beraveramiz. Tamam. Xo'p, yana nimasi? Kengligini aytib o'tdim, boshqasi. Rul ko'pchilik aytadi, M4 og'ir ekan deydi. M4 og'ir emas. M4 ning ruli gidravlik rul hisobi rul bo'lgani uchun odamlar og'ir harakatlanganman deydi. Lekin siz haydayotgan Cobalt, siz haydayotgan Gentra va undan tashqari hamma GM'deki uncha-uncha mashinalarni rul masalasida ular bo'lishi mumkin emas. Ana endi bu yo kishim bo'ladigan bo'lsalar, shahar ichida nozlanib yurishga juda ham ajoyib. Jozibasi ham o'ziga yarasha va undan tashqari elektronli rul turadi. Elektronli rul sizlar bilasizlar, Malibu'da chiqadi qanaqa. Bitta barmoqda bemalol aylantirasizlar. I buni ingichkaligi hisobiga sizlar probkalarda xohlagan burchagingizga qo'lingiz sig'maydigan joyga ham tiqib ketaverasizlar. Tiqib ketaverasizlar-da, xullas. Odam makilaban qoldi. Endi bitta savol tug'ilyapti shu yerda. Bular 100 km bo'lsa nechta benzin rasot qiladi? Xo'p. Shahar ichida 10 bittadan oshadi. Dokumentalni 8.5, 8.4. Aslida dokumentalni 7.4 95 benzinga, 80ga 8.4. 80 qo'ysa ham bo'ladi. Endi bizani O'zbekistonimizdagi benzinlarning aktarlarini sizlar qanaqaligini bilasizlar. Shuni hisobini olib turib aytamiz, 10 bittadan oshiq yeydi. Shahar ichida probkalar ko'p bo'lgan holatda. Lekin asosiy holatda bemalol 8 ta mashina holati yuradi. Dalnabo ishchilar bu yerdan perigon qilib keladigan odamlar qozoqda ko'proq haydashadi buni. 6 ta, 7 ta benzin yuvotdi degan odamlar bor. Xo'p, endi tablosida 6 ta yozib turibdi, adashmasam bunda. Ko'ramiz hozir. Bitta ma'lumotni aytib o'tkazishim kerak. Shaxsan o'zim America Service accountida ham reklama qilganman. Jack M3 ga, M4 ga propan, metan qo'yilganlarini kafolat beriladi. Bular tomonidan ham kafolat beriladi. Yana bir ma'lumot, men shuni bilaman, adashmasam shunaqa. Metan propan qo'ysa kafolatdan chiqmaydi. Yo'q. Metan propanni odamlar shu tartibda tushunishmaydi, shuning uchun yana bir marta tushuntirib o'taman. Hurmatli mijozlar, hurmatli olmoqchi bo'lgan insonlar, sizlar China Motors kompaniyasidan kelib turib, o'z gaz servislarida
metan yoki propan qo'ydiradigan bo'lsangiz, bizdagi garantiya vobshim buzilmaydi va bundan tashqari sizga beriladigan garantiyani yoniga metan garantiyasi ham alohida qo'shib beriladi. Alohida. Da, alohida. Metanga alohida javob berishadi. Zo'r. Endi aytmoqchi bo'lgan narsa nima? Metanda ham, propanda ham yurishi zo'r. Men o'zim ham ko'rganman, ustanovka jarayonlarida ham ishtirok etganman. Avtomobilni hozir ham boshqarib ko'rdim. Bekzod o'zing ayt, yurishi zo'r ketaveraman. Zo'r qilyapti. Endi bunda qanaqa qulayliklar bor avtomobil boshqarish jarayonida? Chunki o'lcham katta, tan olib aytish kerak. Endi ba'zi bir misol uchun yashirmayman, fakt bu, O'zbekiston sharoitida mikroavtobuslar va minivanlarni tanlovi o darajada katta emas. Ha. O'shani evasiga nima qulayliklar bor, nima udobstvolar bor haydovchilar uchun? Gabarit jihatdan, misol uchun orqa kameramanmi, partronikmi, nimalar bor? Shularni aytib o'tasiz. Siz aytayotgan narsalarni hammasi bor. Hozirgi kunda nima moda bo'yotgan bo'lsa, parktronika masalan, sensorni datchik yoqidi. Bularda hammasida bor. Parktronika shubhasiz bor bularda. Orqa ko'rish sistema kameralari bor avtomobilda. Bunda ham, bunda ham. Va bundan tashqari, siz aytayotganingizdek, harakatlanish qiyin emasmi deganligi, elektronik rul turadi, juda ham bemalol harakatlanasiz. Buni xuddi aytganimdek, buni qaydagi odam buni harakatlanishga qiynalyapman deb o'ylaydi. O'zingiz ham sezdingiz haydab ko'rganingizda hozir. Salgina farq. Va yana shu narsani aytib o'tishim kerakki, bular biz o'zbek xalqimiz, bilasiz. Bizanikilar oilaparvar insonlar. Albatta. Buni olayotgan odamlar qop-qora jentrasida pantufka qilgandan ko'ra buni olib turib oilasiga mehribonchilik qilib, oilasiga qarab qo'yadigan okalar olishyapti ochig'i. Va bundan tashqari okalar Rossiyaga erinmasdan borib kelib, yaxshigina soqqa qilishyapti. Shu bular Rossiya borsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Men bilaman, Lada Largus Cupro shu chetga qatnaydi. Chetga qatnaydi. Largus chokalar. Sizlar meni ko'rib turibsizlar. Xudo xolasi sizlar hammanglar bunga o'tib olgansizlar, bilaman. Ko'plar Largus chokalar menga telefon qilishadi. Menga deydi, shu mashinani qilib ber deyishadi. Hozirgi kunda Largus haydaydigan okalarga har jihatdan bu yaxshi, nima aytsangiz. Odam ko'proq olishadi. Ko'proq yuk olishadi. Va vajdeni haydash oson bo'ladi. Largusda o'sha eski mashinalar hisoblanadi. To'g'ri Rossiyaniki baqvat deysizlar, lekin Xitoyi baqvati bu bo'ladi. Baqvatli borasida bunga yetadigan yo'q. Ha, bitta narsa ko'rsatib ketdi, qaranglar, eshitdinglar. Metalni qalinligini his qilayotgan bo'lsanglar. Shaxsan men bitta narsani aytib o'tib ketaman. Bir aka Jack J7 olgan ekanlar. Orqadan bittasi yetib olibdi. Rasmlarini ham ko'rsatdilar. To'g'ri, meni itak kommentariyada kimdir nimadir deyishi mumkin. Lekin bu holat shu bamper salgina qirilibdi-da. Atak boy haligi orqadan yetib olgan mashinani ahvoliga qarab bo'lmaydi. Avariya bo'lganini ko'rsatdim sizga. Ko'rsatdim, lekin mashinani ko'rishingiz mumkin, kuzov qismini mana bosganda qanaqa holatda bo'ladi. Bezmiyatini hech qanaqa narsa tushmaydi. Bunda ham xuddi shunaqa. Krilolari mana o'ynamaydi. Agar siz GM'ni boshqa mashinalar Cobalt deylik, endi Cobalt endi yumshoq mashina, uni gapirmaymiz. Men Cobalt'ni yaxshi ko'raman hozir. Boshqa mashinani aytaylik. Misol Xitoyning boshqa mashinalariga solishtirib qo'lingiz tegib ketsa pachoq bo'lib qoladi. Bo'lishi mumkin. Bu ham fakt aka. Uni sekin ko'rsatdi odamlar. Qaysi holatlarda kafolatdan chiqib ketadi avtomobil? Siz avtomobilni oldingiz bizdan. Misol 1 yil ichida qanchadir probek yozib beramiz. Hozir aniq esimda yo'q dokumentatsiyalari. Avtomobilni oldingiz. 1 yildan kelgan mashina avtomatikki garantiyadan chiqadi, lekin nimadir bo'lgan holatda servislarimizga olib kelsa, yana garantiya bilan qilib beramiz. U narsalarni qilgan ishimizga garantiya beramiz va undan tashqari qanaqa holat? Siz oldingiz, gaz qo'ydirmoqchisiz, bizdagi servislar qimmatli qilibdi, u Rayim akaga yoki Sasha akalarga olib borishadi. Shu stream o'zbek xalqi. Olib borasizlar, nimadir qilib qo'yib berishadi amallab. O'tini-butini teshib, karochi qo'yib berishadi. Undan keyin olib kelib turib, "Sen 1 yil garantiya beruvding, deb bizdan so'ramanglar. Chunki biz garantiyamizga javob beramiz avvalambor. Ko'chadagi odamlarning ishiga lekin javob bera olmaymiz. Va faktimi bu narsa noto'g'ri. To'g'ri, chunki sizlar baribir xohlamasanglarmi, xohlamasanglar, boshqa ustaga olib boradigan bo'lsanglar, nafaqat gaz masalasida, bu avtomobilda baribir xohlaysizlarmi, yo'qmi, China Motors'da o'zini mexaniklari borib, o'sha o'qib kelgan avtomobil haqida ma'lumotga ega, texnik xususiyatlarini bilishadi. Aynan shu mashinalar uchun. Ha. Agar boshqa usta, ba'zi bir ustalarimiz bor, uni yashirmaymiz, o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar, qo'lidan ish kelmasa ham, o'sha mashinani tushunmasa ham, o'rnab ko'radi. O'rnab ko'radi, o'xshamagandan keyin, bo'ldi, aka o'xshamadi, mashinangiz xullas kalom yomon ekan, o'zi bu Xitoyda mashinasi degan negativ fikrlarni bildirishi mumkin. Odamlarning fikrida Xitoyning mashinasi deydi.
siz xohlasangiz Germaniyaning mashinasini haydashingiz mümkün. Plus bo'lsa. Endi avvalambor hammada har xil vaziyat, lekin Germaniyaning mashinasini haydash uchun sizda ko'proq mablag' bo'lishi kerak. Siz xohlagan komfortni Germaniya beradi. To'g'rimi? Lekin bu Xitoyda chiqyapti. Sizni pulingizga arzon garantiyani berishyapti. Bu qaysi birini solishtirsa, qaysi biri tarozida og'ir keladi? Ko'proq baribir ham qulaylikda ham bor. Xuddi shunaqa va pul ham cho'ntagida qoladi-da. Sizlarga yaxshi bitta variant taklif. Xullas kalom Xitoyda pul topar mashinasini olinglar. Soqqani qilib, ana keyin Germaniyani mashinani olsanglar bo'ladi. To'g'ri, yana bitta narsani aytishim mumkin. Xo'p, avtomobillar hozirgi kunda ko'pchilik bizni noto'g'ri tushunib qolishyapti. E'tibor o'tib ketamiz bu narsani biz aytdim-da. Avtomobilni 23-yilda 22 ming dollar sotganmiz. Narxi dollarda aytaveraman. Buniki 18500 bo'lgan. Yangi yildan keyin rasmushki bo'lgan mashinalarning o'ziga 1000 dollardan narxi oshdi. Ha, chunki bularga berilgan imtiyozni tanovlab aytish kerak, bekor bo'ldi. Bekor bo'ldi. Va bu oxirigacha emas. Fevralni oxirigacha yoki bundan keyingi oyladan qaror upay tasdiqlanmagan edi qabul. Qaror tasdiqlandi. Yana narxi 1100 dollarga oshishi mumkin. 1000 dollarga, 2000 dollarga emas, aynan 1100 dollarga. Demak, agar avtomobil xarid qilmoqchi bo'lsanglar, bu videoni qachon ko'rishinglar menga noma'lum. Bugun ko'rarsizlar balkim, balkim bugun ko'rayotgandirsizlar, balkim 1 yildan keyin ko'rarsizlar. Balki ko'rmassizlar deymiz. Men bilmadim endi. Telefon nomerlarini, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini, hammasini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib o'zlaridan so'rab, o'sha kafolat bo'ladimi, komplektatsiyasi bo'yicha bo'ladimi, narxi bo'yicha bo'ladimi, ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi. 24 soat ishlaymiz. Bemalol telefon qilinglar. Agar siz olgan bo'lsangiz mashinani, nimadir muammolari bo'yotgan bo'lsa ham, xijolat bo'lib o'tirmanglar. Telefon qilinglar. Biz gapirdikmi, gapimizga javob beramiz. Endi qarang, bitta savol. Baribir insonlar tabiiy ravishda negativ fikr bildiradi. Xuddi shunaqa. Avtomobilni haydab yurgan mijozlar, misol uchun, kelib, asosan servisga nima muammolar bilan murojaat qilishadi? Mana mashina masalada avtomobil olishadi, eshitishgan, haydashgan, birinchi haydab ko'rganda taassurotda zo'r bo'ladi. Yo, haqiqatan men haydab ko'rib, mana sizda taassurot zo'r. Haydagandan keyin avtomatikki sizga nisbatan bo'lgan yoqmaydigan narsalar avtomobilda shakllansa, sizga yoqmaydi. Ha, to'g'ri. Menga telefon qilyapti bitta aka bir kuni soat 2 midi? Telefon qilyaptilar de, ukam deydi, ha, desam, bunga deydi, kobalt balonni qo'ysam bo'ladimi? Ha, endi bu sal. Endi kobalt balonni qo'ysam bo'ladimi? Qo'ysiz bo'ladi dedim. Chunki bo'ladi, chunki uni ixtiyordagi mashina, siz ixtiyoringizdagi mashina qo'ysiz bo'ladi dedim. Nima ketsam, menga diskasini video yoqmayapti. Ha. Bu nima? Soat 2 da. Ichmagan u aka. Lekin shunaqa holatlar bo'yapti-da. Ha. Mashinani olishyapti-da. Mana misol, mana bu mashinani kelishadi, pul to'lov qildim deyshadi, oldim deyshadi. Keladi-da, mana bunaqasi yo'q ekan, mana bunaqasi yo'q ekan. Men sizga Mercedes Benz Vito sotganim yo'q, Jaguar M3 sotganman, to'g'risi. Shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Mayli, nu bu o'z yo'liga. Biz xursandmiz har doim klientlarga obsluga qotganimizdan va ularni mana shunaqa ro'zg'orbob mashinalar bilan ta'minlayotganimizdan. Xo'p, Muhammad Qodir aka, taqdim etilgan ma'lumotlar uchun sizga kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Xullas, China Motors avtosalonini, telefon raqamlarini, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini qoldiryapmiz. To'g'ri, biz sizga u darajada ko'p ma'lumot taqdim eta olmagan bo'lishimiz mumkin, lekin har ikkala avtomobil va ularning xususiyatlari haqida qisqacha ma'lumot berib, ularda yuz berishi mumkin bo'lgan muammolar, mijozlar bilan bog'liq muammolarni yoritib beryapmiz. Bu boshqacharoq rakursdan obzor bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Qolaversa, China Motors avtomobillar avtosalonida umuman olganda jak, elektromobillar sotishadi. Juda ko'p assortiment bor. O'zlarini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga o'tsanglar, batafsil ma'lumotlarni bilishinglar mumkin bo'ladi. Videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish hamda videoni yaqinlarga ulashish yo'llaridan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar.